O'zbekiston hukumatı Balx viloyatining shimolidagi Hayraton chegara o'tkazish punkti orqali Afg'onistonga oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon va kiyim-kechaklardan iborat insonparvarlik yordamini jo'natdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining ma'lumot berishicha, marosimda so'zga chiqqan Afg'oniston muvaqqat hukumatı rasmiy vakili butun afg'on xalqi nomidan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga bugungi sinovli davrda mamlakatga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibori, qo'llab-quvvatlashi va birdamligi uchun chuqur minnatdorlik bildirgan. Gumanitar yordam butun mamlakat bo'ylab muhtoj afg'onlarga tarqatilishi ko'zda tutilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning birodar Afg'oniston xalqiga insonparvarlik yordami ham ikki davlat birdamligi birligining yana bir ifodasi bo'ldi. 1300 tonaga yaqin birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon, kiyim-kechak va poyabzallardan iborat insonparvarlik yordami ezgulik poyezdida Balx viloyatining Hayraton shahriga yetkazib berildi. اما واقعا نیرا بسیار احساس خوشی میکنیم که کشور دوست بگنگی سناولو داورده مملکت مزه کورسات یاد کن یکسک اعتبار قلب قوات لشوه بردملگو چون دوست اوزبیکستان پریزیدنتی گه اونین خلقی گه برچه افغانستان اکلر نامدن چکور منددارلک بدرمن بز بر دریانی اکی ساحلده یشیدی گه عمومی سرخط گه تاریخ و مدنیت که ایگه خلقلر مز اوزبیکستان تاماندن یتکزی بیرلیاد کن الکتر انرژی تفایلی Bugun xonadonlarimiz charog'i. Afg'on hukumati mamlakatda xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlab, do'st va birodar o'zbek xalqi bilan barcha yo'nalishlarda hamkorlikni faol rivojlantirishga, ikki tomonlama xayrli qator istiqbolli investitsion loyihalarni amalga oshirishga intilyapmiz. O'zbekiston va Afg'oniston rasmiylari ishtirokida bo'lib o'tgan marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidentining birodar afg'on xalqiga o'z vaqtida ko'rsatgan insonparvarlik yordami xalqlarimiz o'rtasida asrlar osha davom etib kelayotgan tarixiy, madaniy va ma'naviy aloqalarning yana bir isboti bo'laroq mamlakatda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan gumanitar va oziq-ovqat inqirozining oldini olishda muhim ahamiyat kasb etishi ta'kidlandi. Qo'shni Afg'oniston xalqida mana bo'lgan og'ir kunlarda mana bugun albatta e'tirof etishdi birinchilardan bo'lib O'zbekiston yordam qo'lini cho'zdi hamda eng og'ir vaziyatda ham shu chegaralarni ochib savdo iqtisodiy aloqalarni o'rnatishga imkoniyat yaratib berdi. Mana bugun Afg'oniston tomonidan chegara oldi ishchi komissiyasining faoliyat ko'rsatish bo'yicha yordam berish bo'yicha o'sha o'zlarining taklif fikrlarini bildirdi. Albatta bu O'zbekiston tarafdan ham Afg'oniston tarafdan ham chegara oldi ishchi guruhining faoliyat ko'rsatishi har ikkala davlatdagi o'sha tadbirkorlarga keng imkoniyat yaratib berishda qo'llab-quvvatlash taklif va tavsiyalarini bildirdi. Muloqotlar chog'ida ikki mamlakat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, chegaraoldi savdosini rivojlantirish, Surxondaryo hamda Balx viloyatlari qo'shma ishchi komissiyasi faoliyatini davom ettirish, shuningdek mavjud to'siqlarni aniqlash va bartaraf etish masalalari ham muhokama qilindi. Afg'onistonning yangi rahbariyati juda ham mana shu O'zbekistonni birodarlik, yaxshi qo'shnichilik munosabatlaridan juda ham minnatdor va ular bir gapni aytishyaptiki, mana shu kunda O'zbekiston prezidentining shaxsan topshiriqlari bilan yetkazilgan insonparvarlik yordami Afg'oniston xalqiga juda kerak edi. 18 millionga yaqin Afg'oniston xalqi mana shu muhtoj ahvolda qolgan paytda narx-navolar ko'tarilgan paytida 1,5 ming tonnaga yaqin 25 vagondan iborat insonparvarlik yordami juda vaqtida va o'z maqsadiga muvofiq bo'ldi deb minnatdorchilik bildirishdi. Bir so'z bilan aytganda, afg'on xalqiga ko'mak ko'rsatish chaqiruviga O'zbekiston Respublikasi prezidentining birinchilardan bo'lib e'tibor qaratgani chinakam insonparvarlik, birodarlik va yaxshi qo'shnichilikning amaliy ifodasi sifatida baholandi.